keltirishlar ko'p. Subhanalloh alhamdulillah, subhanalloh bihamdi. Bir kitoblarda aytiladi 100 marta. Yo'q, soni bor. Ba'zida shunaqa bo'ladiki, mashinada ketayotganda, yo'lda yo'q ish qilayotganda, eski kelganda qaysi bir etib turasiz-da, odam gapirib qolganda yo telefon bo'lib qolganda yana chalqib ish qilib, yana qaytarasiz, sanog'i bo'lmaydi uni. De taxmin etasiz yarim soatdan keyin, yarim soatdan keyin keyingisini etib ketasiz. Shu joizmi, nojoizmi? Albatta bismillahdan boshlab, avzudan boshlab, sonini tugatib, keyin keyingisiga o'tish kerakmi? Joiz. Joizlikka joiz, lekin afzaliyat ma'nosida sanoqni qilgan yaxshi. Chunki sanoq haqida hadislar bor. Bir kunda 70 marta istig'for aytaman deganlar payg'ambar alayhissalom. Boshqa bir hadisda 100 marta istig'for aytaman deganlar. 100 soni zikr qilindi. Payg'ambar alayhissalom 100 marta aytar ekanlar bir kunda. Sonni nima uchun muhim deydi? Ko'p zikr qilish til o'zi qalbdagi narsani dalolati. Insonning qalbi xoli bo'lib qolmaslik kerak ko'p narsalarga. Masalan, insonning qalbiga doim o'g'ri qarab turadi. Ya'ni shayton vasvas qilaman deb turadi. Bo'sh bo'lgan zahoti to'ldiradi. Qalb bo'sh bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Zikr bilan band bo'lish kerak. Qalb zikr qiladigan maqomga chiqish uchun zikrning sanog'i tilda ado bo'lish kerak. Bitta zikrni, masalan, subhanallohni o'zini necha marta o'qisangiz, qalbingiz keyin til aytmasa ham aytadigan bo'lib qoladi. Shuni tasavvuf ulamolari, tariqat ahllari, tajriba ruhoniy tarbiya shayxlari, sufiylar buni tajribadan o'tkazishib, muridga qarab o'rgatishgan. Sen bugun buni mana shuncha o'qiysan, turib manaqa qilib o'qiysan deb. O'sha asosda keyin tarbiyalanadi odam. Ruhiy tarbiya bu. Endi albatta, masalan, ish bilan yuribsiz. Endi ya'ni bitta yana bir narsa bor. Zikr, tasavvuf, sufiylik deganda hammadan ajrab tashqariga chiqib olib, sallani o'rab, yaktayini kiyib yurish bu birlamchi ish emas. Xalqni ichida odamlar chekayotgan dard, odamlar bilan birga kulib, birga yig'lab, shularni ichida yurib zikr qilib yurish eng katta jasorat bu. O'sha joyda qalbingizni zikrga moyil qilish kerak. Buning uchun Alloh taolo Qur'onda ya ayyuhallazina amanu uzkurulloha zikron kathira dedi. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar dedi. Zikron kathira sanoqqa aloqador narsa. Ko'p. Nima degani ko'p? Qattan bilamiz, qanchasi ko'p bo'ladi. Savol bormi? Bor. Buni yechimini kim bizga afzalini aytadi? Tariqat ahllari aytadi. Naqshbandiy tariqatini shayxlari aytadi. Qodiriy tariqatini shayxlari aytadi. Qattaga dizaynerlar ayta olmaydi bu gapni bizga. Masalan, ularning qalbi xotin bilan to'la, misol uchun. Qatga borsa to'tta xotinni gapiradi. Qalbidagi bor narsani gapiradi. Dinni bilgan odam tariqatdan o'rganadi, ya'ni zikrlarni. Ulamolar aytadiki, ba'zilar 40 ming deydi. Ba'zilar 70 ming bitta zikrni qaytarsangiz, zikron kasiroga amal qilgan bo'lasiz deydi. 70 mingdan keyin qalbingiz o'zi aytishni boshlaydi. Til faqat dalolat xolos. Qalbingizda o'tayotgan narsa o'tayaptiki hozir, ichingizda nima bilan o'ylab turibsiz? O'sha ko'p sizni tashvish qilyotgan narsani o'ylayapsiz. Agar siz til bilan ko'p tajribada qalbingizni to'ldirib qo'ysangiz, indamay tursangiz ham zikr bo'laveradi. O'shuning uchun bu anaqada Abdulqodir Jiloniyda bo'lsa kerak, yo anaqada Naqshbandiy tariqatini sulugida aytadiki, xilvat dar anjuman deydi. Xilvat dar anjuman degani mana jamoatni ichida turibsiz, xilvatdasiz. Xilvat qanaqa joy? Allohni zikr qiladigan joy. Alloh bilan yakka. Allohni zikr qilib, Allohni eslaydigan joy. Jamoatda o'tiribsiz, tashqaringizda gaplashyapsiz, qalbingiz Allohni zikr qilib turibdi. Ana shu maqom bu. Safar dar vatan deydi. Turgan joyingizda safar qilish. Ya'ni siz o'tiribsiz, lekin ibrat, nasihat, ziyorat bo'laveradi fikringizda, zikringizda. O'sha mana shu narsa sanoq shu narsaga erishishlik uchun harakat qilish kerak. Majbur demaydi hech kim, lekin fazilat. Fazilat. Allohni zikr qilishlik eng katta fazilat. YouTube'da ham ba'zi imomlarimiz deb qolishadi, o'sha 40 mingta o'sha niyat nimadan niyat qilsa, o'sha 40 mingtadan keyin o'sha ijobat bo'lganligi
Ya endi tajribalar ular. Ularga masalan, ha, yana bundan narsa. Bandaning vazifasi bandalik. Bandalikdan bir narsa talab qilish emas. Masalan, ota-onangiz sizdan bir narsa xizmat talab qilsa, bir narsa talab qilmaysiz-ku. Bolalik, farzandlik vazifangizni qilasiz. To'g'rimi? Qul xo'jasiga qullik vazifasini qiladi. Qulu. Men qulligini qildim, menga oylik ber deyolmaydi. Vazifasi qullik uni. Biz vazifani qilaverishimiz kerak. Bersa alhamdulillah, bermasa subhanalloh deb ketaverishimiz kerak. U agar 40 marta o'qisak, 40 ming marta o'qisak, 70 ming marta o'qisak, mana qanday narsa bo'lar ekan desa, insonning ixlosi o'sha narsaga bo'lib qoladi. Muhammad al-G'azoliyni yo Abu Hamid al-G'azoliy tasavvuf ahllaridan bu kishi aytadilarki, men deydilar o'zimizning zamonimizda, davrimizdagi ahli ilmlardan 40 kun ixlos bilan hamma narsani faqat Alloh uchun harakat qilib qilsang, qalbingdagi hikmat buloqlari ochilib, har bitta kalimang, gaping hikmatga aylanib qoladi degan asarni eshitdim. Keyin astoydil bo'ldim deydi. 40 kun hamma narsani yig'ishtirib qo'yib, Alloh uchun amal qildim. 41-uni gapirsam hikmat chiqmayapti deydi. Keyin haligi odamlarga bordim deydi. Shunaqa degan deydilar, 40 kun hikmat chiqadi deb harakat qilib chiqmayapti deganda, u sen hikmat chiqishi uchun harakat qilgansan, Alloh uchun demagan. Shuning uchun chiqmagan. Alloh uchun bo'lsa, u bo'laveradi, keyin chiqaveradi. Bersa, dunyo hayoti berdi. Bermasa, o'zi biladi. Bermagan afzal bo'ladi. Bermasa. Al-khayru ma sana'ahulloh. Katta qoida shu. Yaxshilik nima desa, masalan, sizga savol bersa, yaxshilik nima desa, Alloh qadarda joriy qilgan narsa yaxshilik men uchun. Qadarimda nima bo'lsa, o'sha men uchun yaxshilik. Boshimga nima kelsa, o'sha men uchun yaxshilik desangiz, bu sobit iymon bu. Bu iymon tog'dan mustahkam, buni qimillatib bo'lmaydi. Yaxshilik mana biydi, shuni bermasa bo'lmaydi desangiz, o'sha narsa uchun ko'p narsa sotib ketadi. U xatarli u. Yaxshilikni Alloh bergan yaxshilik deb e'tiqod qilish kerak. روحي